Abdulloh ibn Dinor aytadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan birga Makkaga qarab chiqdi. Yo'lda ketarkanmiz, qo'ylarda haydab yurgan bir cho'pon tog'dan tushib keldi. Umar ibn Xattob xalifa. Cho'pon bilmayapti xalifa ekanligini. Sinamoqchi bo'lib, "O qo'ylaringdan bittasini sotmaysanmi menga?" "Qo'ylar meniki emas," dedi. "Men mamlukman," dedi. Ya'ni qul, xo'jayinning quli, xo'jayinning qo'yini boqib yuribdi. Egasiga o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan, dedi. "Boya qul nima dedi?" "Mana puli," dedi Umar ibn Xattob. "Pulimdan o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan, mana puli," dedi. Haliga cho'pon aytdi, "Vallohi, menga pul juda ham zarur," dedi. Qo'ylar egasi meni rostgo'y deb biladi, dedi. "Agar bo'ri yeb ketdi yo o'ldi desam, menga ishonadi," dedi. "Lekin Allohchi," dedi. Bukon musofir ketadi. Kim ko'rib o'tiribdi? "Allohchi," dedi. Xalifa bu oddiy cho'ponning so'zini eshitib turib yig'ladi. Shu cho'pon bilan elchi borib, sayyididan sotib olib ozod qilib yubordi. So'ngra aytdiki, "Shu so'z," dedi, "Allohchi degan so'z seni dunyoda ozod qildi qulchilikdan. Endi mana shu so'zing seni oxiratda jahannamdan ozod qilishdan umid qiladi."